Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz boshi salom, ish boshi kalom deganlaridek men ham videoni salomlashishdan boshlashga qaror qildim. Do'stlar, sizlarga Rusbu futbol kanaldasiz. Do'stlar, bilasizlar, barcha uchun qiziq top 10 ma'lumotlar bor, ya'ni top 10 stadionlar, klublar, chempionatlar va hokazo. Bugun sizlar uchun ayni damda eng qimmat o'zbekistonlik top 10 futbolchilar ro'yxatini taqdim etishga qaror qildim. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing va fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Eslatib o'taman, barcha ma'lumotlar dunyoga mashhur nashr Transfer Market saytidan olingan. Demak, videoni boshladik. 10-o'rinda Bobur Abduxoliqov 1997-yil 23-aprel kuni Koson shahrida tug'ilgan. Markaziy hujumchi, Nasaf futbol klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Bobur qishki transferlar oynasida Ukraina chempionatiga yo'l oldi. Afsuski, u Nasafdan erkin agentga aylanib ketdi. Hozirda uning transfer narxi 900 ming evroni tashkil qiladi. 9-o'rinda Odiljon Hamrobekov 1996-yil 13-fevral kuni Namangan shahrida tug'ilgan. Markaziy yarim himoyachi, Nasaf futbol klubi tarbiyalanuvchisi. 2019-yil Hamrobekov Nasaf futbol klubidan Paxtakorga 260 ming yevro evaziga transfer qilingan. Qishki transferlar oynasida Odilga ko'plab Osiyo grantlaridan taklif bo'lgan. Lekin Odil karyerasini hozirda Paxtakorda davom ettirishga qaror qildi. Hozirda uning transfer narxi 1 million evroni tashkil qiladi. 8-o'rinda Dostonbek Hamdamov 1996-yil 24-iyul kuni Bekobod shahrida tug'ilgan. O'ng qanot hujumkor yarim himoyachisi. Bunyodkor futbol klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Doston avvaliga Paxtakordan Birlashgan Arab Amirliklarining Al-Nasr klubiga erkin agentga aylanib o'tdi. Keyinchalik esa uni Al-Nasr Birlashgan Arab Amirliklarining chempionatning boshqa bir klubi Hatta klubiga ijaraga berishga qaror qildi. Hozirgi kunda Hamdamovning transfer narxi 1 million 200 evroni tashkil etadi. 7-o'rinda Odil Ahmedov 1987-yil 25-noyabr kuni Namangan shahrida tug'ilgan. Markaziy yarim himoyachi, Paxtakor futbol klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Ahmedov 2020-yilgacha Xitoyning Shanghai CPG klubida to'p surayotgan edi. Keyinchalik esa Xitoyning boshqa bir klubiga, Tianjin Teda klubiga ijara asosida o'tdi va Shanghai bilan shartnomasi tugagach, Tianjin Teda bilan shartnoma imzoladi. Uning hozirgi shartnomasi 2022-yil 31-dekabr kuniga nihoyasiga yetadi. Hozirda Ahmedovning transfer narxi 1 million 200 evroni tashkil etadi. Ma'lumot o'rinda shuni aytib o'tish kerakki, Ahmedovning transfer narxi 2016-yil maksimal darajaga yetgan, ya'ni 9 million evroni tashkil qilgan. 6-o'rinda Oston Urunov 2000-yil 19-dekabrda Navoiy shahrida tug'ilgan. Hujumkor yarim himoyachi, Paxtakor futbol klubi tarbiyalanuvchisi. Oston o'tgan yili boshida Toshkentning Lokomotiv klubidan Boshqirdistonning Ufa klubiga 200 ming yevro evaziga ko'chib o'tdi. Oston ajoyib driblinglar va fintlari bilan muxlislar ko'nglidan va rossiyalik ommaviy axborot vositasi nazariga tushdi va yozgi transferlar oynasi vaqtida Moskvaning Spartak jamoasi tomonidan 1 million yevro evaziga sotib olindi. Afsuski, spartakliklar Ostonga ishonishmadi va uni qishki transferlar oynasida Ufa klubiga sotib olish sharti bilan ijaraga berishdi. Hozirda Ostonning transfer narxi 1,5 million evroni tashkil qiladi. 5-o'rinda Egor Sergeyev 1993-yil 30-aprel kuni Toshkent shahrida tug'ilgan. Markaziy hujumchi, Paxtakor futbol klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Igor Sergeyev qishki transferlar oynasida erkin agentga aylanib, Qozog'istonning Aktobe klubiga qo'shildi. Uning hozirgi transfer narxi 1,5 million evroni tashkil qiladi. 4-o'rinda Azizjon G'aniyev 1998-yil 22-fevral kuni Jizzax shahrida tug'ilgan. Tayanch yarim himoyachisi, Nasaf futbol klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. 2020-yil Dubayning Al Ahli jamoasi G'aniyevni 630 ming yevro evaziga Nasafdan sotib olgan. Hozirda uning transfer narxi 1 million 800 ming yevroni tashkil qiladi. Ma'lumotlarga qaraganda, Azizjon G'aniyevga hozirda Ispaniya va Angliya klublari qiziqishmoqda. Umid qilib qolamizki, yozgi transferlar oynasida Azizjon G'aniyev Yevropaga yo'l oladi. 3-o'rinda Jaloliddin Masharipov 1993-yil 1-sentyabrda Urganch shahrida tavallud topgan. Hujumkor qanot yarim himoyachisi.
Masharipov futbol bilan shug'ullanishni Xorazmda boshlaganiga qaramay, Paxtakor futbol klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Qishki transferlar oynasida Masharipovni Saudiyaning Al Nasr klubi 1 million yevro evaziga transfer qildi. Noma'lum sabablarga ko'ra Saudiya klubi Masharipovni Birlashgan Arab Amirliklari klubi Al Ahliga 5 oyga ijaraga berishga majbur bo'ldi. Masharipovning hozirgi transfer narxi 2 million yevroni tashkil qiladi. Ikkinchi o'rinda Otabek Shukurov 1996-yil 22-iyun kuni Qashqadaryo viloyatida tavallud topgan. Tayanch yarim himoyachisi. Mash'al klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. 2018-yil Otabek Bunyodkor klubidan Birlashgan Arab Amirliklarining Sharja klubiga erkin agentga aylanib o'tadi. Hozirda Otabek Sharjaning lider futbolchilaridan hisoblanadi. Otabekning hozirgi transfer narxi 2,5 million yevroni tashkil qiladi. Ma'lumotlarga qaraganda Otabek Shukurov yozgi transferlar oynasida Turkiya chempionatiga ko'chib o'tishi mumkin. Va nihoyat, birinchi o'rinda Eldor Shomurodov 1995-yil 29-iyunda Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on qishlog'ida tug'ilgan. Ampulasi hujumchi, Mash'al futbol klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. 2017-yil Eldor 300 ming yevro evaziga Bunyodkordan Rostov klubiga o'tgan. O'zining gollari bilan Rostov klubi muxlislari mehrini qozongan Eldor o'tgan yili yozgi transferlar oynasida umumiy hisobda 7,5 million yevro evaziga Italiyaning Genoa shahri klubi hisoblanmish Genoaga transfer qilindi va hozirgacha 3 ta gol urishga muvaffaq bo'ldi. Transfer Market bergan ma'lumotga ko'ra, Shomurodovning hozirgi transfer narxi 6,5 million yevroni tashkil qiladi. Lekin yaqinda rossiyalik jurnalist Nobel Arustamyan tayyorlagan reportajda italiyalik jurnalist Shomurodovni 10 milliondan kamiga sotilmaydi deb aytdi. Demak, shuni bilishimiz lozimki, agar kimda-kim Shomurodovni sotib olmoqchi bo'lsa, kamida 10 million yevro Genoaga to'lashi kerak bo'ladi. Ha, aytgancha ma'lumot o'rnida Eldorning transferi o'zbekistonlik futbolchilar ichida eng qimmat rekord transfer bo'lib turibdi. Aziz do'stlar, bugungi videomiz shunaqa bo'ldi. Agar video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Fikr va mulohazalaringizni bemalol kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Kelgusi videolarda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.